Mustaqil Qirg'iziston tarixiga qora dog' bo'lib muhrlangan O'sh va Jallovat qonli voqealariga 10 yil to'ldi. Prezident So'ronbay Jeenbekov O'sh shahriga kelib, xunrezlikda halok bo'lganlarni yod etgan. O'shda aksariyat 10 yil avval kechgan bu qonli kunlar haqida turfa sabablarga ko'ra gapirishni istamaydi. Ammo o'zaro suhbatlarda aksariyat xunrezlikni unuta olmaganini sezsa bo'ladi. Asrlar bo'yi birga yashagan o'zbek va qirg'iz qardosh xalqlari orasida yuz bergan nizo oqibatida rasman 442 nafar inson halok bo'lgani aytiladi. Qurbonlarning aksariyati o'zbek millatiga mansub qirg'izistonliklardir. O'sh shahrining bu Chernovshka kichik mavzeyi 2010 yilda qonli voqealar paytida olov ichida qolgan hududlardan biri. Bu yerda bir nechta uylarga o't qo'yilib, insonlar shafqatsizlarcha o'ldirilgan. Mustaqil manbalarga ko'ra, ushbu hududning o'zida 50 ga yaqin inson nobud bo'lgan. Odinaxon opa 10 yil avval yuz bergan voqeani ko'zda yosh bilan eslaydi. U voqeada halok bo'lgan kelini yodgorlik qolgan nabirasini oldiga olib, o'zini omtiradi. Qonli voqeada yaralangan o'g'li ham nogiron bo'lib qolgan. Biz uyda edik, to'polon olomon bostirib kirdi. Birinchi bo'lib o'zim tiqdim to'polonga. Aslida biroq avtomat taqadi. Yaxshi, menga bir sapatda ham tekkan yo'q, bir sapatda ham urishgan yo'q. Eshikni o'rtasiga itarib yubordi. Hech narsani eshitganim yo'q. Kelinim otganim ham bilganim yo'q. Bolam dotdi ekanini ham bilmadim. Ular chiqib ketgandan keyin kirsam, ikkovini ikki uyga notib qo'yibdi. Enasidan qolgan 2,5 yashar bolalar katta bo'lib qoldi. Oy bilan kunam o'tyapti. Hayotimizdan davom etyapti. Xudodan so'rayman, shu kunlar qaytalanmasin. Bolalarim yaxshi yashasin. O'g'lim ana yarim jon bo'lib qoldi. Bolalar ham ko'ngli yarim. Yig'lasa yig'layman, yupansa yupanaman. Asna qilib katta bo'lyapti mana. Qurollangan olomon onaxon uyiga o't ham qo'yib chiqib ketgan. Uy voqeadan so'ng davlat tarafidan xalqaro tashkilotlar ko'magida qayta tiklangan. O'g'li va kelini otgan qotillar hanuz topilmagan. Kelajakda futbolist bo'lishni orzu qilgan Mansurbek 10 yil avvalgi qonli voqeani eslay olmaydi. Hozirda rus maktabining 8-sinf sinfda o'qiydi. O'rtalam rus, qirg'iz, o'zbek, uch millat birga o'qiymiz. Hozir yaxshi birga o'ynab, kulib, birga yuramiz hammamiz. O'sh va Jallovat shaharlarida 3 kun davom etgan qonli to'qnashuv paytida minglagan insonlar o'z uylarini tashlab ketishga majbur bo'lgan. Asosan o'zbeklardan iborat 10 mingdan ortiq odam O'zbekiston hududida vaqtinchalik lagerlarda jon saqlagan. Shaharning turli mavzelarida olomon qurshovida qolgan ikki millat vakillari bir-birlarini qutqarib o'z uylarida saqlagan. Xayrullo aka 10-chi iyun kuni qo'shnisi bilan ko'chada ketayotib qurollangan guruhga duch keladi va olomon ichida qolib ketadi. Uni qirg'iz qo'shnisi qutqarib qolgan. Juma kuni juma mahallada 10-chi yili. Uni qo'shnining qizi tutgan edi. Birga borib kelgan men bilan mahallada yuramiz, qo'rqmadi desam. Demine turamiz borib qaytib kelayotgan joyimizda 10 nimacha joyda talpanishiga tushib partiya rosa o'rtoqlanganman. Meni ajratib turdi, dispanser tomonga borib qo'ygan. Yine ajratib 4 kun 5 kun yotdik. Bu dispanser 4 kun yotdik. Tomni cherda edi yashaganmiz biz bir kun. Saqlagan, bostirib yuramiz, shunday o'zgalar bor ekan. Shularni saqlab, bozorlari, glavrashlari ham saqlagan. Banisaniki. Uning so'zlari ko'ra, qonli voqeadan so'ng yon qirg'iz qo'shnisi bilan uy orasidagi devorga narvon qo'yishgan. Noyida to'polon urush to'xtagandan keyin iyul, avgust, sentyabrlarda mana yashaganmiz. Yolg'iz er xotin. Qo'shnim mayarda so'risi bor mayarda. Alloh, mayarni shu yerda qo'yib qo'y, o'xshatib kirib talayam. Men yonim qo'yib qo'yaman. Agar ikki tomondan qaysi biri kelsa bir-birimizga chiqib yashaymiz deb oktyabrgacha bechora mana shu er xotin o'y yerda so'rdik yashashishgan. Qo'shnichilik qilib yurganmiz.
Xayrulloqa bugungi kunda o'zbek va qirg'iz xalqlari orasida hech qanday muammo yo'qligini, birga tinch yashayotganini aytadi. Uning fikricha milliy nizolar bilimsizlik oqibatida kelib chiqadi. Millat mana shu o'qishga, ilmga qiziqish yo'qligini. Agar hamma ilmga, masalan, qirg'iz bolalari ham, o'zbeklarni ham o'qitsa, bu narsani maktabdan boshlash kerak. Mana bir-biriga urushmaslik, miyaga o'qitish kerak. Qirg'izga ham, o'zbeklarga ham bir-biriga bo'lintirish kerak emas. Siyosiy jabhatda bularni tayyorlashimiz kerak. Biz masalan, sayyiz odamimiz to'g'ri chiqaramiz, hammamiz vaqt teng-teng chutaramiz. Hech bizda bo'lmaydi. Lekin hozir ketayotgan yangi avlod bu narsani tushunmayapti. Buni tushunish uchun maktab detsaddan boshlab bularni ongiga singdirish kerak. Millatchilik g'oyasi yo'q qilish kerak. Jo'lomon oqsoqol ham yoshlarning tarbiyasiga e'tibor qaratish kerakligini, ularni nazorat qilishda oqsoqollarning roli muhim ekanini urg'ulaydi. Yaxshi intimoq bu turmushda yashash kerak. Boshdagida zamon olib ketdim deb o'tadi. Mana shu bir uy bilada bo'lib yashashib kelganlar yaxshi. Keyin insonlarning ichida bir nima bir buzuq odamlar bor. O'shalar ham kuskusda yashlardan qoni suyuq. Yaxshi tarbiya nima qilib bir oqsoqollar bilan esa yo'q bo'lib ketdi. Butunlay yash.